Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi. Viloyatning janubiy sarhadi Shirin shahrida joylashgan 10 minglab yirik korxonalarni harakatga keltiruvchi, 100 minglab tadbirkor va ishbilarmonlarga tayanch, millionlab insonlar xonadoniga esa yorug'lik olib kiruvchi gigant energiya inshooti. Ushbu stansiya O'zbekistondagi elektr energiyasining 3dan 1 qismini ishlab chiqaradi. Uning qurilishi 1966-yilning kuzida boshlangan. Ko'p ming kishilik jamoaning fidokorona mehnatlari evaziga 300 ming kilovat-soat quvvatga ega bo'lgan birinchi energiya blok 1972-yilning 26-dekabrida ishga tushirildi. 1981-yilda oxirgi 10-chi energiya blokining ishga tushirilishi bilan elektr stansiyasining qurilishi yakunlandi va uning o'rnatilgan quvvati 3000 kilovat-soatga yetdi. Stansiya ishga tushgan kundan boshlab hozirgi kungacha 650 milliard kilovat soatdan ortiq elektr energiyasi ishlab chiqargan. Butun boshli stansiya markaziy boshqaruv pulti orqali nazorat qilinadi. Bu biz turgan joy Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasining markaziy boshqaruv pulti hisoblanadi. Bu yerda ochiq taqsimlash qurilmalari orqali stansiyadan chiqib ketadigan elektr quvvatlari, ishlab chiqarish quvvati, gaz, mazut, yoqilg'ilarni sarfi, bloklarni quvvati hammasi shu yerdan turib nazorat qilinadi. Abdumalik Ismatdiyorov ham ana shu korxonada 22 yildan buyon ishlab kelmoqda. U dastlabki faoliyatini oddiygina ishchi sifatida boshlagan. Hozirgi vaqtda katta mashinist lavozimida ishlayman. Mana bu KTSBRda seximizni yangi modernizatsiya qilingan bloklardan biri. Hozirgacha quvvatimiz 325 megavatt. 2017-yil prezident Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan korxonada keng ko'lamli modernizatsiya ishlari olib borilmoqda. Korxonada jadal ravishda keng qamrovli modernizatsiya ishlari olib borilyapti. Modernizatsiya qilishdan asosiy maqsadimiz bu asosiy va yordamchi uskunalarni ish faoliyatini, ya'ni o'sha hayotini 20 yilga muddatini uzaytirish, unga ketadigan xarajatlarni kamaytirish, yoqilg'i sarfini kamaytirish va albatta ishonchlilik, mustahkamlikni ta'minlash. Elektr energiyasi iqtisodiyotning qon tomirlari hisoblanadi. Yangi marralarning zabt etilishi, yangi muvaffaqiyatlarning qo'lga kiritilishi, bir so'z bilan aytganda taraqqiyot bevosita elektr energiyasiga bog'liq. Shu bois oxirgi 3 yilda elektr energiyasi quvvatini davr talabi darajasiga olib chiqish uchun kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ixtiyor Siddiqov, Timur Ibrohimov, Abbos Otposarov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.